Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz mijozlar. Surxondaryo Termez Allegro magazinimizda звукосниматель larni har turidan bor. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana kichkina ixcham yopishtirib qo'ygich. Yana bu yerda самоклей bor. Bemalol mana skripkalarga, instrumentlarga yopishtirib qo'ysangiz, ovoz kuchaytirgich tortib beraveradi bemalol mikrofon, звукосниматель bular. Mana bunisi ham xuddi shunday yopishtirib qo'ygich, vakuumli bu. Просто buni bundaysiga vakuum bilan yopishtirib qo'yasiz. Yopishtirib qo'yasiz. Bu yopishadi. Mana bu qistirib qo'ygich. Mana bemalol o'zini держак i bor. Bemalol qistirib qo'ysangiz bo'ladi. Tamburlarga, torlarga, doira, instrumentlarga bemalol ishlatyapti hozir bolalar. Siz ham ishlatishingiz mumkin. Surxondaryo Termez Allegro magazinida.